Kechasi mashinalarni bemalol ko'rishga yordam beruvchi Nightwave ko'zoynaklarimiz yetib keldi. Nightwave ko'zoynaklari bilan kecha-yu kunduz issiq va sovuq, quyoshli va bulutli ob-havoda ham o'zingizni erkin his eting. Narxi atigiga 99 ming so'm. Buyurtma berish uchun ekraningizdagi telefon raqamlariga murojaat qilishingiz mumkin. Assalomu alaykum. Xabar 24 kanali o'z ishini boshladi. Bugun dasturimizda Ukraina Rossiya hududiga zarba beradi. Qilichev mashg'ulotlarga kech qolgan Jalolovni o'z uslubida jazoladi. AQSh Xitoylarning josuslarini Atlantik ustida urib tushirdi. Ommaviy axborot vositalari Ukraina mudofaa vaziri iste'foga chiqishi haqida xabar berdi. 40 ming mahbusni qabul qila oladigan qamoqxona ish boshladi. Ochiq-oydin gapirish uchun rahbar o'zi toza bo'lishi kerak. Amirulla Inoyatov tibbiyotdagi korrupsiya haqida. Qilichev mashg'ulotlarga kech qolgan Jalolovni o'z uslubida jazoladi. Ijtimoiy tarmoqlarda ko'plab boks yulduzlarining ustozi To'lqin Qilichev mashg'ulotlarga kech qolgan Bahodir Jalolovni jazolagani aks etgan video tarqaldi. Unda murabbiy Jalolov Tokio 2020 Olimpiadasi chempioni bo'lishiga qaramasdan, uni va yana bir bokschini barchaning oldida 30 marta arjimaniya qilishga majburladi. Ma'lumot uchun To'lqin Qilichev boks professori hisoblanadi. U Murodjon Ahmadaliyev, Bahodir Jalolov, Elnur Abdurahmonov, Qudratulla Abduqahhorov, Sanjar Tursunov kabi ko'plab o'zbek boks yulduzlarining ustozi hisoblanadi. Telefoningizda kino yoki futbol tomosha qilishni istaysizmi? Lekin smartfoningiz ekrani bunga kichiklik qilyaptimi? Unda sizga 3D ekranni tavsiya qilamiz. Bu qurilma orqali siz smartfoningiz ekranidagi tasvirni kattalashtirib, 3D holatida ko'rish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Narxi 97 ming so'm. Buyurtma berish uchun ekraningizdagi telefon raqamlariga murojaat qilishingiz mumkin. Ochiq-oydin gapirish uchun rahbar o'zi toza bo'lishi kerak. Amirulla Inoyatov tibbiyotdagi korrupsiya haqida. Vazirning so'zlariga ko'ra, 2022 yil Namanganda tibbiyot sohasida 27 ta jinoyat aniqlangan. Ularning aksariyati pul evaziga ishga joylashtirish bilan bog'liq. 4-fevral kuni Sog'liqni saqlash vaziri Amirulla Inoyatov Namangan viloyatida soha mutasaddilari va ommaviy axborot vositalari vakillari bilan uchrashuv o'tkazdi. Vodiy.uz xabariga ko'ra, tadbir davomida vazir sohadagi korrupsion holatlar haqida gapirib o'tgan. Unga ko'ra, 2022 yil Namanganda tibbiyot sohasida 27 ta jinoyat holati aniqlangan. Jinoyatlarning asosiy qismi ishga joylashtirish uchun pul olish bilan bog'liq bo'lgan. Jumladan, Pop tumani tibbiyot birlashmasi bolalar bo'limi hamshirasi 2 nafar fuqaroni ishga joylashtirishni va'da qilib, har biridan 500 dollardan. Shu birlashma xodimlari bo'lim inspektori esa 350 dollardan olayotganida qo'lga tushgan. Uchrashuv davomida Inoyatov tibbiyot sohasini korrupsiyadan xoli qilishga harakatlar boshlanganini ham ta'kidlagan. Ukraina Rossiya hududiga zarba beradi. Oliy Radaning Ukraina Milliy xavfsizlik mudofaa va razvedka qo'mitasi a'zosi Fedor Venislavskiy: "Rossiya bizning mamlakatimiz uchun Ukrainadagi urushni qonun dedimi? Demak, biz ham ularning hududiga zarbalar berishimizni qonun deymiz. Rossiyadagi har qanday harbiy nuqta, shu jumladan Moskva Ukrainaga qarshi urush olib borayotgani qonuniy harbiy nishon hisoblanadi. Men ularning hujum qilishida muammo ko'rmayapman", dedi Venislavskiy. AQSh Xitoylarning josuslarini Atlantik ustida urib tushirdi. Bu jarayonlarni kuzatib turgan Reuters agentligi fotografining xabar berishicha, havo shariga qiruvchi samolyot raketa uchirgan, ammo u portlamagan, shunchaki pastga qulay boshlagan. Shar Atlantik okeaniga qulagan. Amerikaliklar uning qoldiqlarini suvdan chiqarib olib, o'rganish uchun topshirishmoqchi. AQSh prezidenti Jo Bayden sharni urib tushirgan qiruvchi samolyot uchuvchisini tabrikladi. Bu vaqtda rasmiy Pekin Vashingtonga Amerika tomoni Xitoyliklar sharni urib tushirgani uchun norozilik bildirdi. Xitoy Xalq Respublikasi Tashqi ishlar vazirligi Qo'shma Shtatlar haddan tashqari jiddiy reaksiya qilishdi va xalqaro amaliyotlarni buzishda ayblagan. Shuningdek, Xitoy Vashingtonning harakatlariga javob qaytarish huquqini o'zida saqlab qolishini qayd etgan. Shanba kuni Xitoy AQShni xotirjamlikni saqlash va hodisani sovuqqonlik bilan tekshirishga chaqirdi. Ommaviy axborot vositalari Ukraina mudofaa vaziri iste'foga chiqishi haqida xabar berdi. Uning o'zi munosabat bildirdi. Uning o'zi bu borada prezident qaror qabul qilishi va uning har qanday qarorini qabul qilishini aytdi. Ukraina mudofaa vaziri Aleksey Rezinkov keyingi haftada iste'foga chiqishi mumkin. Bu haqda Ukrainskaya pravda prezidenti ofisi, vazirlar mahkamasi va Ukrainaning kuch ishlatar tuzilmalari manbalariga tayanib xabar berdi. Nashr suhbatdoshlarining so'zlariga ko'ra, hozirda Vladimir Zelenskiy jamoasida vazirni qaysi lavozimga o'tkazish masalasi muhokama qilinmoqda. Chunki Ukraina prezidenti ofisida hech kimda u jamoada qolish kerakligi borasida shubha yo'q. Asli huquqshunos bo'lgan Rezinkov adliya vaziri bo'lishi ham mumkin. Bu haqda 1-fevral kuni Oliy Rada deputati Aleksey Ganchkarenko ham aytib o'tgan. 40 ming mahbusni qabul qila oladigan qamoqxona ish boshladi. Lotin Amerikasidagi eng yirik obyekt qochishning oldini olishga qaratilgan zamonaviy texnologiya bilan jihozlangan. 40 ming mahbus uchun mega qamoqxona. Salvador hukumati jurnalistlarga mamlakat poytaxtidan 74 km uzoqlikdagi San Visente departamentidan alohida ajratilgan joyda qurilayotgan yangi qamoqxona majmuasini namoyish etdi. Bu Lotin Amerikasidagi eng yirik obyekt bo'lib, bu yerda qochishning oldini olishga qaratilgan eng zamonaviy texnologiya bilan jihozlangan. Aynan shu yerda jinoyat
ijtimoiy guruhlarning boshliqlari shuningdek boshqa xavfli turdagi jinoyatchilar saqlanishi ko'zda tutilmoqda. Salvadorda o'tgan yilning 26 martidan boshlab jinoyatchilikning avj olishiga qarshi qaratilgan favqulodda holat joriy etilgan. Bu vaqt davomida 60 mingdan ortiq odam hibsga olingan. Франция ва Италия Украинаге самти зенит ракета комплекслерин юборади. Бахорда Франция ва Италия Украинаге самти манба русумли зенит ракета комплекслерини жўнатади. Бу ҳақда Франция Қуроли кучлари вазири Себастьян Ликарньо Twitter орқали маълум қилган. Ликарньонинг сўзларига кўра, Италия мудофаа вазири Гвидо Кризотти билан Украина тинч аҳолиси ва инфрақизилмаларни ҳимоялаш учун мудофаа тизимларини етказиб бериш бўйича келишиб олинган. Вазир ушбу мамлакатлардан Украинага етказиб берилган қуроллар сонига аниқлик киритмаган.